Jonimga tegib ketding shundoq. O'ynagan akam o'yinchoqlarga. Hamma yoqni isqirtini chiqarib tashlading, nogiron. Tozalab ol tez tez. Tamni o'ylagan akam bugun men Aka, yaxshi keldingiz, charchamadingizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Zerikmay o'tiribsizlarmi akam bilan? Aka, yaxshimisiz? Kelindingiz, dorilaringizni, ovqatlaringizni vaqti bilan berib turibdimi? Otasi, xavotir olmang, akajonga o'zim yaxshi qarab oldim. Dorilarni ham, ovqatlarni ham vaqtida berib oldim. Onasi, boringga shukur. Sanga ishonaman. Shundoq hozir bittasi bilan ko'rishim kerak edi. Pastga tushaman, tez chiqaman. Aka, o'tirib turinglar. Ko'zim nurim, bugun men ozgina quchganda Bu yoqqa o'tib tur, artib olay. Bemor bo'lganingda olmadim xabar, olmadim xabar. Shu san ham o'lmading, biz ham qutulmadik. Adasi, men hozir sizga hammasini tushuntirib beraman. Sandagi xotinni menga umuman keragi yo'q. Bitta bitta jigarimni ishonib sanga topshirgandim. Ishonchimni oqlamadi. Javobingni berdim. Menga jigar tug'ib beradigan ota-onam o'tib ketishgan. Sandagi xotinni topa olarman. Kechirgin, gohida beboshlik qildim, tajanglik qildim ko'p yosh.